tepedagi holatini ko'rsatamiz. Mana bu hozir to'kilish holatini ko'rasizlar. Ko'rganlardek bomboş. Mana ko'rdinglar akalar. Hurmatli Eldar Odovuz kanalining muxlislari. Odamlar har xil nima bo'yicha fikr bildirishgan edi. Unga javobimiz mana ko'rib turibsizlar. Yaxshi narsa ekan, mana ancha yordam bo'ldi bizga. Mana shu yerda mana har bir etajini masalan bir oydan dan jicha oshiqroq, bir oydan desa ham bo'ladi. Qanchaga to'ldiradi? Sizda endi anchaga to'ldiradi. Masalan 8 kishi ishladingda mana shunda. 8 kishi. Birinchi etajda singari ishlandi. Xo'p. Yoki bo'lmasa kiran olib kelish kerak bu yerga aniq. Agar yo kiran yo'q bo'ladigan bo'lsa kamida 15 kishi ishlanadi. Assalomu alaykum O'zbekiston ahli va usta akalar. Eldar Odovuz kanalining muxlislari, maxsus Eldar Odovuz uchun video tayyorladik. Yana bir bora kommentariyamizga har xil gap-so'zlar, tushunmagan insonlar kommentariyamizni noma'qul gap-so'zlar bilan to'ldirib tashlagan akalarga yozganlarga video tayyorlashga maqsad qildik. Bir chekidan noldan boshlab tanishtirib, qanday yuk ko'tariladi, qanday qatiriladi, 3-chi etajga qay holatda olib chiqiladi, kamchiliklari qanaqa, olib chiqish qanaqa, ishlatish qanaqa, avyomi qanaqa, barchasini video mobaynida sizlarga ko'rsatishga harakat qilamiz. Xo'p, birinchi videoni boshladik. Ko'pchilik so'ragan edi, bu qanday qatiriladi, u tepa pastda bo'lsa, yerda bo'lsa, 3.5 metr bo'lsa olib chiqolmaydi degan gap-so'zlar ko'payib ketdi. Shunga mana tepada 3-chi etajda hozir 8 metr balandlikda turibmiz. Zdaniyamizning uzunligi 45 metr, eniga 12 metrlik zdaniya. Usta Abdullo aka degan akamizga o'zimiz kifukirani sotgan edik. 3 oy mobaynida qurib bitkizdi, egalariga topshirdi, iltimos qilgan edik. Video olaylik dedik, ularga ham kattadan katta minnatdorchilik bildiramiz. Videomizni boshladik. Mana bu ko'rib turganingizdek qayiq qatiriladi degan akalarga mana ko'rib turibsizlar, tayda ugonli holatda turibdi, 75lik, 1.8lik rezbalik, gaykalik, 1.8, 2, 2.2lik rezbada qatirsa bo'ladi, rigilga, monolitga, plitaga qatirsa bo'ladi. Bir yil oldin yasab bu kranimizni sotgan edik ustakamizga. Mana xizmat qildi, chiroyli, minnatdor, hozir kelib qoladi, o'zi ham fikrlarini bildiradi. Motorda ishga tushirdik, deyarli boshladik. Bu yerda ish tugab bo'lgan, to'xtat bo'lgan. Hozir bo'la yerda ish qilishyapti ustakalar. Hozir bir chekidan boshlab o'tamiz. Mana ko'rib turganingizdek, idishi, ikkita idishi bor. Uzunligi 1.5 metr, pastki tomoni 50 cm, tepa tomoni 70 cm keladi. Bu yerda ilmog'i bor, tepaga chiqqandan keyin to'kiladi. Pastga qo'yib turib, tepaga shunday chiqarib olgandan keyin bu holatda ilgandan keyin ilmoqdi. U kranda ilgandan keyin yukni to'kib yoradi. Shag'al deydimi, sement deydimi yoki g'ish deydimi, hammasini to'kadi. Mana u idishlari, loyihchilari, ohakni idishi olib chiqayotgan mana maxsus qilib o'zlariga moslab tayyorlagan. Oshiqcha bir nimalarsiz. Orqasida suv muammo bo'lgani uchun bular nasos qo'yib oladi. Ko'p yerda bular bochkadan harakat qilib chiqishgan bu holatda. Endi nimani boshlaymiz? Buni ko'pchilik qana og'ir narsa yo'q degan fikriga bir qator aytib o'tib ketamiz. Bu kranimizni telferam deb qo'yiladi. Lebyotka ham deb qo'ysa ham bo'ladi. Motorda turi ko'p, 6 xil, 7 xil shaklda qilib beramiz bu holat. 60 metrligi bor, trosligi 30 metrligi bor. Bu akamizga sotganimiz 20 metrlik krosslarni o'zlari rossiyskiga o'zgartirib olgan, biz o'zgartirib beruvdik. 1 yil davomida ishlatgan, 1 yil davomida tugab bo'lgandan keyin, xizmatini o'tab bo'lgandan keyin yangiladi. Trosni yangiladi. Rossiyskisiga almashtirdi. 20 metrlik tros tamomida tugadi. Endi mana yangi holatda ishlatib boshlashdi.
Bu holatda mana bunda sizlarga avvalgi videolarimizda aytib o'tganimizdek, unisi gaykalar edi, bunisi bo'lakcharoq. To'rtta gaykalari bor qatirilish uchun bu gayka mana bu holatda qatirib qo'yiladi. Shu holatda yarim tonni yukdi. Mana 3 oy mobaynida hech qanaqa atkazsiz, muammo, kamchiliksiz ko'tarib olgan. Bu holat strela alohida ajraydi, pachinkadan sug'uriladi. Uni tokirda chiqa ochirganmiz. Odamlar qanaqa qilib olib chiqadi, og'ir narsa olib chiqa olmaydi degan. Xohlasa buni chiqmen yoqib beramiz. Shuni tokirga shildirib, chiqmen yoqilib. Misol uchun bu yerga yog'och tashlasa, motorni o'zidan ilsa, kranni o'zini yukini olib chiqaradi. Kran oshib ketsa 250 kilo bo'lsa, eng maksimal holatda 250 kilo bo'ladigan taqdirda 250 kilo bo'lgan taqdirda o'zini o'zi ko'tara oladi bu motor. 600 kilo yakka holatda 600 kilo ko'taradi. Dvayno holatda hamma biladi, 1 tonna 200 ko'taradi. Dvayno holatda ilib qo'ysa, mana bu yerga osma holatda ham ishlatsa bo'ladi. Maxsus motorlar ham bor, 1.5 tonnalik, metr 60 metrlik trosligi bor, 30 metrlik trosligi bor. Zakasiga qarab qilib bera olamiz. Qanaqa qilib zakasiga. Endi nimaga keladigan bo'lsak, yukni olib chiqishga keladigan bo'lsak, mana shogitimiz g'ish to'kishni boshlabdi, kranni boshlaymiz. Bu jarayonni hozir mana ukamizdan iltimos qildik, videoga olib boryapti. O'z Muhammad ukamizga ham katta minnatdorchilik bildiramiz. Pastga tushib, nechta g'ish sig'adi, buni ham odamlar noto'g'ri tushunishi mumkin. G'ish oz sig'ishi mumkin, yoki bo'lmasa u 100 dona rostmas u deb shuni ham iltimos qilamiz. Shundan o'zi sanab shu shoyat bekamiz idishga badiga solib tursa, men kranni tushiraman, sanab 100 dona solamiz, keyin ko'tarishni boshlaymiz. Hasanboy degan ukamiz mashada, jiyanimiz, bu ukamizdan ham iltimos qilamiz, telefonda sekundatasiga qo'yib turadi, shu masofaga chiqqunga davr qancha vaqt ketishini ko'rsatib telefon orqali siz aziz muxlislariga ko'rsatib boradi. Unda boshladik. Unday bo'lsa qanday ishlashini ko'ramiz. Mana ketdik. Mana hozir mana tepaga chiqdi g'ishimiz. Mana buni hozir to'kilish holatini ko'rasizlar. Ko'rganlardek bomboş. Mana ko'rdinglar akalar. Hurmatli Eldar Adovus kanalining muxlislari, odamlar har xil nima bo'yicha fikr bildirishgan edi. Unga javobimiz mana ko'rib turibsizlar. Bu kranni kaltiroq yasa bergan edi usta akamiz. O'zi ham ketib qoldi. O'zidan ham bir nimalar olamiz, qanday iltimos qilamiz, YouTube'ga chiqib maslahat qanaqa nima aytib o'tsangiz, tepaga chiqib. Ustakamiz chiqyapti mana. Ustakamiz mana o'zi keldi. Un strela buniki pastroq, 230. Sizlarga birinchi ko'rsatganimizda 340 balandlikda. Bundan ancha baland. Bu holat bemalol mana shu atrofda qoladi. Baldiyamizning oldi qismi, shu oldi qismi mana shu yerda qoladi. Shu yerga kelib to'xtaydi. Bu yerga misol uchun 8 ming to'kami, 6 ming to'kami bu yerdan chashilsa bo'laveradi. Hamma material chashilib shogirdlar zanani uzunligiga qarab turib o'zi xohlaganday yasa bo'ladi. Mana eng asosiysi qanaqa material kerak bo'lsa mana tepaga chiqib olib chiqarkan. Mana akamiz usta akamiz assalomu alaykum. Omonmisiz? Bardam. Zimsiz? Qorva. Qo'lim yomon edi. Yo'q, bemalol. Yaxshimisizlar? Kela aka, yaxshimisiz usta aka? Qalay? Qarchama yaxshilarmi? Usta aka, mana sizga kranda sotdik. Qiylanmadizmi ishlatishda? Nima deysiz, fikrlaringiz, odamlar? Alloh rozi bo'lsin. Mana u gap topganlarga, vaqtinchalik harakat qilib, hali kommentariyalarda o'qidim, bitta profil bilan 2 metr turba ham mashincha pul olamiz deb. Bitta profil bilan 2 metr turbani mashinchalik qilib olaylik olmin. Hali kitob yoz, bitta maqolani yoza olmaydigan odam kitob yozgan odamni asarini o'qib turib, aqlsiz deydigan bilan baravar. To'g'ri. Kam bo'lmaydi.
Allah razı olsun. Ençelik mihnatçı. Yaxşı nəsəyikən mənə ançı oradan buldu bizge. Məşətdi mənə hər bir etəcini məsələn bir aydan mən ciddi aşara, bir aydan desəyəm bolar. İzləniyəs neçə gün neçə abiyomu qana qayıtlı bir siz? Abiyomumuz, izləniyəmiz 45 gün 12 yarım metr. 10-45 gün 12 yarım metr. Abiyomumuz 52 pöltəmiz var, 350 metr abiyaskəmiz var. Abiyaskəmizə en kiçiki 30, kətləsi 60, yeni. Yeni. Yeni 120 metr digil, 120 yox 45. Hancı oladı? 165 metr digilimiz var, 36 kanonlarımız var 3 metr. Qışqancha ketdi aka endi bu yerga? 120 metrdan oshib turib ichga sesmalar 30 mingta qishi bor. 30 mingta qish mana. Qo'li qancha vaqt ketdi? 3 oy vaqt ketdi. Bitirgan 3 oy. Endi avvalo ishlashyapman. Qancha cho'zilar? Ha? Kiyansiz qancha cho'zilar? Sizda endi anchaga cho'zilar. Masalan 8 kishi ishladi deyman shunda. 8 kishi. Birinchi etajda singari ishlandi. Xo'p. Yoki bo'lmasam kiran olib kelish kerak bu yerga aniq. Agar yo kiran yo'q bo'ladigan bo'lsa kamida 15 kishi ishlanadi. Megadiz 7 metr joyga kamida 4 odam rejada tushish kerak bo'ladi. Nisho tushirish bo'ladi. Narsa chiqarish kerak bo'ladi. Ish yurmaydi. Bir kun avval ketsangiz, 3 kun bitim qo'yish kerak bo'ladi. U bir chekadan avval ketaveradi, bir tomondan zagatovka bo'laveradi, ishingiz bo'laveradi. Mana shu yerdagi mana shu ko'rib turgan 7 ta kalondan 8 kishi bir kunda apalukasini qilib qo'ydi mana 7 ta. 7 ta kalondan 3-chi etajda apalukasini qilib, ham apalukka qilib, ham bir kunda qo'ydi. Ko'rganlarda mana kolonnalar, digil, sesma, mana g'ish. Mana. Hurmatli Eldorado kanal muxlislari yana kimdakim tushunmagan bo'lsa Eldor akigami yoki bo'lmasa meni nomim ham bor. Telefon qilib so'rashinglar mumkin. Zakaslarda misol ko'p zakaslarimiz bor. Hozirgi holatda qilib bera olmayapmiz. Uzr so'raymiz. Lekin xudo xohlasa hamma yo'q kanantilar joy-joyiga tushib ketsa kranni boshlaymiz. Iloji boricha chiroyli qilib zakasiga qarab meni sizdan ham 5-inchi etaj boshlayapman, 6-inchi etaj qilaman yoki bo'lmasa 4-inchi etaj qilaman, 3-inchi etaj qilaman desa, menga manaqa yuk oladigan bo'lsin, yo arzonroq bo'lsin, yo qimmatroq bo'lsin deydigan bo'lsa ham unga qarab kelishib, muxlislarga bir yoqqan ustakalarga qilib beramiz. Kimda kimga yoqqan bo'lsa, like boshinglarni so'rab qolamiz. 1-2 sekund vaqt ketadi. Sizlarga kattakon rahmat. Kommentariyaga kommentariyamiz yopib qo'ygan edik, shunday tanqidiy ko'p noma'qul odamlar, har xil odamlar yaxshi yomon, yaxshisiga rahmat, kam bo'lmanglar. Ustani qadrini usta biladi. Tushunmasak, bir narsani tushunmasak, masalan, buni nimadir sohasini ishlash jarayonini, yoki bu nimadan bo'lyapti, qanaqadir nimaga tushunilmasa odam chiroyli bir-birini hurmat qilgan holatda hammamiz musulmonmiz-da. Odob saqlab chiroyli bir-birimizni hurmat qilib turib, mana shu narsa qanaqa bo'ladi degan so'roq bo'lsin. Biz shunga iloji boricha qo'ldan kelganicha tushuntirish harakatini qilamiz. Hali bir-birimizni noma'qul qilib, behurmat qilish hech ham hojat yo'q. Avval o'zimizga ko'raylik, shuni qila olamanmi men shuni, agar bo'lganda men qila olgan bo'larmidim? Men nima qildim o'zim soham bo'yicha? Nima ishga yangilik kirita oldim? Deb turib, oldin o'zini naqtirib keyin bir narsani yozish kerak edi. Hali bilib bilmasdan va u bu shunaqa bo'lmaydi. Bu behurmatlik bo'ladi. Bu hali odobsizlik bo'ladi. Alloh rozi bo'lsin hammamizdan. Rahmat. Odob bilan bir-birimizga hurmat qilgan holatda gaplashaylik. Hammaga kattakon rahmat. Ustakaga ham katta minnatdorchilik bildiramiz. Alloh rozi bo'lsin aka. Hammamizdan ham. Rahmat, mehnatingiz. Akalar, bu ilingan yerimiz kimdir kim yozibdiki 1100 dollar yarzimaydi. Akalar 3 yil 3 yarim yil mobaynida buzib, yig'ib, sotib ziyonni o'zi hamma biladi. Buni mana Eldorado uskanalarida qancha-qancha yangi ixtirolar, mashinalar, ekskavatorlar qilib chiqqan akalar o'zini mehnatini o'zi biladi. Buni qilmagan odam mehnat qadriga yetmaydi. Qanaqa mehnat, zamirida qanaqa mehnat yotibdi, qancha vaqt ketgan, qancha qiyinchilik ko'rgan, qancha mashaqqat ko'rgan o'zi biladi. Buni hamma ham
Osan eken de kamyetleri yazıp koyuş, yamanla. Şimdi sizlerden iltimos qilardik. Videomuzu sizlerde deyip çıkardık. Mene kamyetleri noto'gri tushunganlar uchun videoda to'lig'icha bermabdi, olib ko'rmabdi, chiqarmabdi deganlar uchun. Hammaga rahmat. Agar ma'lumotlar bo'lsa, yana bir bor takrorlab o'tamiz. Meni nomerim ham bor, yoki bo'lmasam Eldorados kanalini adminlariga telefon qilasizlar, bog'lanasizlarmi, yoki bo'lmasam ijtimoiy tarmoqlar orqali bog'lanamizmi, qay holatda bo'lsa ham savollarga javob bera olamiz. Qanday holatda bo'lsa, misol yuk ko'proq olish kerak bo'lsa ham iloji boricha harakat qilamiz. Yangilikka intilyapmiz, xudo xohlasa. Bundan ham kerak bo'lsa, kommentariyaga yozganlarga rahmat. Tanqibiy yaxshi fikrda yozgan, metni o'zgartirsangiz bo'ladi, ularni ham o'zgartiramiz. Ozgina vaqt kerak, mablag' kerak bizga. Birinchi o'zimiz tikkalab olishimiz kerak. Shu narsa kerak bizga. Avvalo hech kim, misol yosh bola ham birdaniga yurib keta olmaydi. Hamma bir chekidan o'sishni boshlagan, hamma rivojlangan davlatlar ham bir chekidan o'sishni boshlaydi. Biz ham uningga yangiliklarni qo'shib boramiz. Taylarini kerak bo'lsa matoda aylantiradigan qilib, kerak bo'lsa iloji bo'lsa niyatimiz bor, 1 tonna yuz chiqaradigan qilamiz, yana ham tezroq chiqaramiz. Bezapasniklarni iloji boricha harakat qilyapmiz. Lekin mana bezapasni shu yoqqa da ustakamiz ishlatgan bo'lsa, shu yoqqa da bironta ko'ngilsizlik holat bo'lmagan. Men o'zimda ham bo'lmadi 3 yil mobaynida, xudoga shukr. Hammanglarga rahmat, sog' salomat bo'linglar. Albatta like bosishni unutmanglar. Rahmat. Rahmat do'stlar.